Joriy yilning 27-mart kuni soat 13:30 larda Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani Mirzo Ulug'bek ko'chasi bo'ylab yuqori tezlikda harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi yog'ingarchilik sabab yo'l sirpanchiq bo'lib qolganini inobatga olmay, boshqaruvni yo'qotib, yo'lning chap tomonidagi to'siqqa urilishi natijasida qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, Lacetti avtomashinasiga uriladi. Siz ko'rib turgan mana bu dahshatli manzarada endigina 31 yoshni qarshi olgan Lacetti avtomobili haydovchisi va ushbu avtoulovda yo'lovchi sifatida kelayotgan 33 yoshli ayol vafot etdi. 25 yoshli yana bir yo'lovchi og'ir darajadagi tan jarohati bilan shifoxonaga yotqizildi. Ta'jubki oilasi bag'riga, farzandlarining shovchan didoriga intilayotgan ikki jon aro yo'lga yetib to'kildi. Qisqa soniyalik loqaydlik sabab yaqinlarining eyniga kafan yopishga majbur bo'lgan oila a'zolari hang-u mang bo'lib qoldi.